Ustoz, soqol o'stiruvchi vositalardan foydalanish mumkinmi? Mening yuzimda ba'zi qismlarda soqol chiqqan, ba'zi qismlarda esa juda kam va xunukroq bo'lib chiqyapti. Shuni bir xil qilish maqsadida har xil kremlar ishlatishim joizmi? Bismillah, alhamdulillahi vahdahu, salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Amma ba'd. Eğer savolda aytilgandek, soqol bir tomonda chiqib, bir tomonda masalan kamroq chiqib, xunukroq bo'lgan holatda bo'lsa, hozirgi paytda ba'zi krem va hokazo shunga o'xshagan narsalardan foydalanib soqol o'stirsa bo'ladi deyishgan ulamolar. Endi o'shani ham qilmagani yaxshi, yoki masalan soqoli chiqmaganlar soqol chiqish uchun shu narsalardan ishlatsak bo'ladimi deganda ulamolar bo'ladi-yu, faqat shu Alloh taolo bergan xilqatga rozi bo'lgani afzal deydi. Lekin mabodo ishlatsa bo'ladi deyishgan. Ammo soqol ektirish masalasida bu aybni ketkazish uchun bo'lsa, soqoli bor bo'lib, kuyib, nimadir bo'lib, xunuk holatga kelib qolsa, shu paytda soqol ektirsa bo'ladi. Shunchaki chiroyliroq bo'lish uchun, kamroq soqolni ko'paytirish uchun joiz emas deyishgan ulamolar. Ammo krem surib foydalanishni bu yengilroq qarashgan. Ya'ni bu joiz harom qilgan bo'lmaydi. Lekin o'z holatiga qo'ysa, bu yana ham yaxshiroq deyishgan, vallohu alam.